Mamlakatimiz mustaqillikka erishgandan so'ng yurtimizda o'tgan yillar davomida demokratik islohotlar va yangilanishlarni amalga oshirish yo'lida fuqarolar uchun hech kimdan kam bo'lmagan munosib turmush sharoitini ta'minlash, aholi moddiy farovonligini yuksaltirish, huquq va erkinliklarni yanada kengaytirish sohasida ulkan miqyosdagi ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bularning huquqiy zamirida esa konstitutsiyamiz turgani va unda inson huquqlari, erkinliklariga oid xalqaro tamoyil hamda umum e'tirof etilgan qadriyatlar o'zining aksini topganligi e'tiborga loyiqdir. Har bir mamlakatni, har bir millatni o'zini bir qomusi bo'ladi. Ulug' kitob, muqaddas kitob biz uchun konstitutsiya. Konstitutsiya har birimiz o'zimizni pasportimizni yonimizda qanday asrasak, o'zligimizni qanday namoyon qilsak, bu konstitutsiya bugun millatning kelajagini belgilab bergan. Millatning ertangi kunini belgilab bergan. Shu bilan birga millatning madaniyati o'tmishiga kerak bo'lsa mehr uyg'otadigan bir qomusiy kitob sanaladi. Demak, millatning pasporti deb sifatida qaraladi. Bizning konstitutsiyamizni boshqa konstitutsiyalardan farqi nimada degan savol o'ylantiradi. Biz g'urur bilan aytishimiz mumkin. Bizning konstitutsiyamiz milliy qadriyatlarimiz asosida yaratilgan bosh kitob, bosh qomusiy kitob bu bir. Ikkinchidan, bizning konstitutsiyamizda milliy qadriyatlarimizning o'zagi bo'lgan oilaga alohida urg'u berilgan. Bolalar tarbiyasiga, bolalarning ota-onalarini boqish uchun majburiyati yuklatilgan. Bu hech joyda yo'q. Shu bilan birga ota-onalarni ham o'z bolalarini tarbiyasiga, ularni boqishiga, voyaga yetkazishiga ularning majburiyatlari belgilab bergan. Bu bir. Bundan tashqari, hayotimizning har bir qadamimizda bizni konstitutsiyamiz himoya qilib turadi. Ma'lumki, o'tgan vaqt mobaynida jamiyatimizda har qaysi oila va vatandoshlarimiz hayotida qanday ijobiy o'zgarishlar sodir bo'layotgan bo'lsa, ularning barchasi konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan huquq va erkinliklarga oid qoidalarning hayotimizdagi amaliy ifodasi bo'lib xizmat qilmoqda. Konstitutsiyamizning asosiy mohiyati ham insonga munosib hayot sharoitlarini yaratish, uni baxtli qilishdan iboratdir. Konstitutsiya orqali butun mamlakatdagi tinchlik ta'minlanishi, ijtimoiy rivojlanish, iqtisodiy rivojlanish, odamlarning o'zaro bir-biriga munosabati, huquqiy madaniyat barchasi mana shu konstitutsiya asosida shakllanayotgan bo'ladigan bo'lsa, buni bevosita bugungi yoshlarimiz ongi yo qalbiga singdirish masalasi bizni birinchi o'rindagi vazifamiz bo'lishi kerak. Sababi bugun ta'lim olyapti, bugun o'zini sog'ligini himoya qilish uchun, shu sog'ligini saqlashdagi huquqini himoya qilish uchun u nima asos bo'lyapti, buni nima himoya qilib turibdi bugungi kunda, har bir shaxsni himoya qilib turgan narsa nima degan savolga javob qidirganda birinchi o'rinda albatta bu konstitutsiya turadi. Qaysi qonun bo'lmasin, qaysi tizim bo'lmasin, u davlat tashkiloti bo'ladimi, nodavlat tashkilot bo'ladimi, faoliyatini amaliyotda, amalda tasdiqlash uchun, amaldagi haq ekanligini isbotlash uchun birinchi bo'lib murojaat qiladigan narsasi bu konstitutsiya bo'ladi. O'zbekiston Respublikasida ta'limni bepul ekanligi yoki har bir shaxs o'zi sog'liqni saqlash uchun bepul profilaktika qilinishi mumkin ekanligi bilan barchasi konstitutsiyani mustahkamlab qo'yildimi? Bugun biz mana shuni biz o'quvchiga yetkazish barobarida ota-ona ham bolani tarbiyalashdi, unga ta'lim berishdi, davlat bilan teppa-teng mas'uliyatga ega ekanligi konstitutsiyada belgilab qo'yilganini yetkazib berishimiz kerakdi. Darhaqiqat, insonparvar, huquqiy, demokratik davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etishdek ezgu maqsadni amalga oshirishda konstitutsiyamiz kamarbasta bo'lib xizmat qilib kelmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi doirasida izchil ishlar amalga oshirib kelinayotgan kuchli ijtimoiy siyosat va aholining muhtoj qatlamlarini ijtimoiy muhofazasi yuzasidan ko'rilayotgan keng qamrovli chora-tadbirlar bu yo'nalishdagi ishlarning yangi davrini boshlab berdi. Bugungi kunda fuqarolarimizning bank sohasidagi huquqlari ham to'la darajada ta'minlanyapti desak, hech qanday muborak bo'lmaydi. Sababi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida fuqarolarning bankka qo'ygan omonatlarining sir saqlanishi to'g'risidagi normaning, xalqaro normaning belgilanganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu o'sha bevosita xalqaro standartlardagi bank xizmatlari ko'rsatishining shaffofligi hamda uning sir tutilishi borasidagi xalqaro normalarni milliy qonunchiligimizda, xususan Konstitutsiyamizda o'z ifodasini topganligini anglatadi. O'zbekiston Respublikasining
bank siri to'g'risidagi qonunning 3-moddasida bank bevosita o'zining mijoziga ko'rsatgan xizmatlari, mijozning bank orqali amalga oshirgan operatsiyalari hamda mijozning mana shu bankdagi yoki banklardagi saqlanayotgan omonatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni saqlashligi, muhofaza qilishligi bu bank sirini obyekti hisoblanadi. Mazkur sohadagi munosabatlarni, qoidalarni buzgan shaxslar bevosita qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishliklari aniq belgilab qo'yilganligini biz ko'rib o'tishimiz mumkin. Asosiy qonunimizning 36-moddasida har bir shaxs mulkdor bo'lishga haqli. Bankga qo'yilgan omonatlar sir tutilishi va meros huquqi qonun bilan kafolatlanadi deya mustahkamlab qo'yilgan. Mamlakatimizda bugungi kunda mulkdorlarning huquqlarini himoya qilish borasida juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaror hamda farmonlari, mazkur soha bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ko'plab qarorlari, bundan tashqari qonun osti boshqa hujjatlar qabul qilinyaptiki, ularning barchasida ko'zlangan asosiy maqsad ham mana shu fuqarolarning mulkdor bo'lish huquqlarini ta'minlash, mulkni o'zini daxlsizligini ta'minlash, mulkni muhofaza qilishni o'zida mujassam etadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Konstitutsiyamizda bevosita fuqarolarimizning huquqlari, majburiyatlari, davlatimizning o'zini suvereniteti, boshqa davlatlar bilan oboriladigan tinchlik, hamkorlik pozitsiyalari to'g'risidagi masalalar hammasi o'zining huquqiy asosini aksini topgan. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi barcha masalalarga bob ajratilgandek, jamoat tashkilotlarini ham huquqiy asosini o'zida kafolatlab qo'ygan. Bugungi O'zbekistonda tashkil etilgan jamoatchilik asosidagi jamoat tashkilotlarimiz, misol uchun nodavlat, notijorat tashkilotlari yoki bevosita fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha respublika kengashi aynan shu konstitutsiyada ko'rsatilgan normalar asosida tashkil topgan. Bevosita bu masalaga prezidentimizning e'tiborlari tufayli 2017 yil 3-fevraldagi farmonlari hamda 2019 yil 2-apreldagi farmonlari bilan yana bir marotaba buni huquqiy asoslari takomillashtirib, bugungi kunda fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha qonun chiqasiz. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi asosida. Mana bu qonunni ham jamoatchilik faoliyatini tarkibi borgan sari rivojlarini takomillashtirib borgan sari qonunni ham yangitdan ishlab chiqish masalasi o'rtaga qo'yilgan. Bu ham konstitutsiya talablaridan kelib chiqqan holda amalga oshirilmoqda. O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin mahalla faoliyati bizni qadimiy an'analarimiz, ota-bobolarimizdan qolgan bir an'ana qadriyatlarni tiklaydigan bir jamoatchilik tashkiloti. Buni huquqiy asosi yaratildi. Asosiy qonunimizning inson huquqlari va erkinliklarining kafolatlari deya nomlangan bobida 46-modda bo'lib, unda xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlidirlar deya mustahkamlab qo'yilgan. Konstitutsiyamizning 18-moddasi fuqarolarning huquq va erkinliklari jinsi, dini, millati, irqidan qat'iy nazar teng huquqliligi belgilangan bo'lsa-da, 46-moddamiz yana alohida ayollar va erkaklarning teng huquqliligi ekanligi alohida ta'kidlangan. Mana shu norma yillar davomida o'z mexanizmini mehnat huquqida, fuqarolik huquqida, maxsus qonunlarda o'z aksini topgan bo'lsa-da, ularni aniq harakatga keltiruvchi mexanizmlar hali hanuzgacha ishlab chiqilmagandi. Mana shu prezidentimizning tashabbuslari bilan 7-martda, joriy yilning 7-martida alohida qaror imzolandi. Bu bo'yicha maxsus komissiya tuzildi hamda ayollar va erkaklar uchun teng huquq va imkoniyatlar to'g'risidagi qonunimiz qabul qilindi. Aynan mana shu qonunimizda ham konstitutsiyamizda keltirilgan barcha imkoniyatlar, huquq va erkinliklarning har ikkala jins vakillariga bir xil tatbiq qilinishi yanada mustahkamlandi. Ko'rib turganimizdek, hali konstitutsiyamizning amaliyoti ishchil tatbiq qilinishi yuzasidan qilinadigan ishlarimiz juda ham ko'p. Har safar konstitutsiyamizni ochganimizda o'zimizga yangi normalarni kashf qilishimiz mumkin. U bo'yicha yanada davlatimizni rivojlantirishi mumkin bo'lgan yangi qonunlarni, normativ huquq hujjatlarini qabul qilishimiz mumkin.
Ma'lumki, qonun ustuvorligi barcha fuqarolar va mansabdor shaxslarga tegishli bo'lib, jamiyatning taraqqiy etib borishida, yuksalishida muhim o'rin tutadi. Shu jihatdan konstitutsiyamiz mustaqillik g'oyasi bilan sug'orilgan jahondagi yetakchi davlatlarning konstitutsiyaviy tajribalariga butunlay mos keladi. Shuningdek, asosiy qonunimizda inson, shaxs va jamiyatning huquqiy asoslari va davlat hokimiyatining boshqaruv tizimi qoida va tamoyillari mujassam. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 1-moddasida O'zbekiston Respublikasi suveren demokratik davlat ekanligi belgilab qo'yilgan. Konstitutsiyaning 2-moddasida davlat idoralari mansabdor shaxslarining xalq oldida mansabdorligi belgilab qo'yilgan. Konstitutsiyaning 7-moddasida xalq davlat hokimiyatining birdan-bir manbaidir deb belgilab qo'yilgan. Konstitutsiyaning 11-moddasida davlat hokimiyatining 3ga bo'linish prinsipi. Shuningdek, konstitutsiyamizda inson uning shani, qadr-qimmati oliy qadriyat ekanligi belgilab qo'yilgan. Konstitutsiya bu mamlakatimizni tinchligini, osoyishtaligini xalqaro miqyosdagi tashqi siyosatning kafolati. Konstitutsiyaning demak mana 17-moddasida tashqi siyosat mustaqil davlatimizni xalqaro miqyosda xorijiy davlatlar bilan teng munosabatlarga kirishishining asosi konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan. Konstitutsiyamizga asosan ta'lim, fuqaroning shaxsiy huquqi, siyosiy huquqi, mehnat qilish huquqi, demak, fuqarolarning mana shu yurtimizda emin erkin hayot kechirishi, mana shu ta'lim olishi, tibbiyot sohalarida xizmat ko'rsatilishi, fuqarolarning o'zini mana shu ijodiy huquqlarini ro'yobga chiqarilishi. Buni alohida aytishimiz kerak, konstitutsiya bir har birimizni ona vatanimizni taraqqiyotiga munosib qo'shishimiz. Bu yerdagi mana shu huquq nafaqat huquqlarimiz, balki burchimizni ham anglab yetishimizga xizmat qiladigan baxtimiz qolmasa shunday bir oliy hujjat hisoblanadi. Konstitutsiyamizning 4-moddasida O'zbekiston Respublikasining davlat tili o'zbek tilidir. O'zbekiston Respublikasi o'z hududida istiqomat qiluvchi barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi deya mustahkamlab qo'yilgan bo'lsa, uning 5-moddasida O'zbekiston Respublikasi qonun bilan tasdiqlanadigan o'z davlat ramzlari, bayrog'i, gerbi va madhiyasiga ega ekanligi o'z ifodasini topgan. Bayroq nima u? Bayroq o'sha millatni birlashtiradigan, millatni yuksakka ulug'laydigan bir tushuncha ramz. Odam masalan birovni bir narsa odamni qalbida berishi mumkin bo'lmagan tuyg'ular bor-da. Shu berishimiz mumkin bo'lmagan narsalardan bittasi bayroq. Onamizni sotmaymiz, vatanimizni sotmaymiz, qadriyatlarimizni sotmaymiz, bayrog'imiz ham xuddi shunday. Lekin hamma ulug' tushunchalar mana shu bayroq ostida birlashadi. Maktabimizda 8-dekabr Konstitutsiyamizning qabul qilingan kuni munosabati bilan bir qator adabiy ma'rifiy kechalar, ochiq tarbiyaviy soatlar tashkil etilmoqda. Har bir fan o'qituvchisi, har bir sinf rahbari mana shu kunlarda bayrog'imizning nufuzi, konstitutsiyamizning qonun ustuvorligini ta'minlashi bo'yicha tutgan o'rni, mazmun, mohiyati bo'yicha ochiq tarbiyaviy soatlar va adabiy ma'rifiy kechalarda keng ko'lamda yoritib borishadi. Albatta, mana shunday tadbirlar, o'quvchilar o'rtasida o'tkazilayotgan tadbirlar va ko'rik tanlovlar o'quvchilarimiz qalbida ma'naviy dunyoqarashini boyitish, davlatimiz ramzlariga nisbatan mehr, muhabbat tuyg'ularini shakllantirish, ularda xalqparvarlik, vatanparvarlik, vatanga sadoqat tuyg'ularini tarbiya toptirish bilan birgalikda konstitutsiya olamiga sayohat, tarix, huquq fanlariga bo'lgan fanlar bo'yicha ham bilim malaka ko'nikmalarini shakllantiradi, boyitadi. Albatta, o'quvchi yoshlarimizni mustaqil vatanimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan komil yigit-qizlar sifatida tarbiya topishida o'qituvchilarimizning mehnati hamda ularning mana shunday ramzlarimizga bo'lgan hurmat e'tiborini shakllantirish katta ahamiyat kasb etadi. Hayotimiz qomusi, baxtnoma kitobimiz qabul qilinganiga 27 yil to'ldi. Uning mazmun, mohiyati, qadr-qimmati haqida qancha gapirsak shuncha oz. Ta'kidlanganidek, u eng avvalo jamiyat bilan davlat oldiga maqsad qo'ygani bilan qadrlidir. Uning satrlarida huquqlarimiz, erkinliklarimiz, majburiyat va burchlarimiz mustahkamlab qo'yilganligi bilan qadrlidir.
insonparvar demokratik huquqiy davlat barpo etishlik ustuvor maqsadlar qo'yilgani bilan qimmatlidir. Shu bois ham uni asramog'imiz, avaylamog'imiz, yaxshi bilmog'imiz va ko'z qarosidek asramog'imiz eng birinchi vazifamiz bo'lishi darkor.